Manfaat shamolida yashagan yashayapti, davrini surayapti. Kimdir och qolayapti, holini kim so'rayapti? Kimdir talashar taxtga, kim esa bir burda nonga, kim esa dardin yashirar kulgularin ortiga. Insonlarning orasidan oqibat yo'qolayapti. Mehrning iliq tafti ham sekin uzoqlashayapti. Ko'ngillar sovib borar manfaat shamolida. Muhabbat ham adashganday zamonning gavjum yo'lida. Vaqt esa jim hakamdir, barchani sinayapti. Kibr bilan yurganlarning tuproqqa tenglayapti. Bir hovuch tillani deb dunyoni unutganlar ketar chog'i ortidan faqat duo kutarlar. Bugun borman deganning ertaga nomi qolmas. Qalbga mehr bergan insonlar unutilmas. Dunyoning shovqinidan yo'qolib ketar sado. Bir samimiy so'z ba'zan ming dardga davo bo'lar. Boylik bilan o'lchanmas insonning qalbi nuri. Muhabbat bor xonadonning so'nmas hech ham sururi.